bir donishmand shogirdlariga dedi. Insonlardan balandda bo'lmanglar. Albatta olim, madomiki qo'lini dunyo matohlariga cho'zar ekan, unda yaxshilik yo'qdir. Hammangiz boring va otangizni kasbi bilan shug'ullaning. Bunda Allohdan taqvo qiling, dedi donishmand. O'sha kuni shogirdlardan biri onasini yoniga borib, otasi qaysi kasb bilan shug'ullangani haqida so'radi. Onasi ajablandi va otang Allohning huzuriga ketgan bo'lsa, uni kasbini so'rab nima qilasan? Borib boshqa kasb top. Otangni kasbini qo'y, bolam, dedi ona. Bolasi majburlayvergach, otasining kasbi o'g'rilik bo'lganini xohlamaygina aytdi. Shunda o'g'il onasiga, shayximiz bizni otamiz qilgan barcha ishni qilishga va bunda Allohdan taqvo qilishga buyurdilar, dedi o'g'il. Onasi oh tortib yubordi va o'g'rida qanday qilib taqvo bo'lishi mumkinligini aytib o'kindi. Bola esa g'aflatda edi va shayxim shunday degan, dedi-da chiqib ketdi. U o'g'rilar o'g'rilik qilishda qo'llaydigan usullar va o'g'rilik yo'llarini o'rgandi va ilk o'g'rilikka kirishdi. Xufton namozini o'qidi va insonlarni uyquga ketishlarini kutdi va otasini kasbini shayxa aytganidek taqvo bilan qilish uchun ko'chaga chiqdi. Ishni yon qo'shnisidan boshladi va birdan shayxining taqvo bilan qiling degan gapi yodiga tushdi. Qo'shniga azor berish taqvodan emas deb keyingi uyga o'tdi va o'ziga o'zi dedi. Bu yetimlarning uyi bo'lsa, Alloh ularni mollaridan yeyishni man etgan, dedi o'ziga o'zi. Yo'lida davom etdi. Boy tijoratchining uyiga borib to'xtadi. Boyning bittagina qizi bo'lib, odamlar uni hojatidan ortiq mollari ko'pligini bilardi. Yigit shu uyga kirishga qaror qildi. Eshikni ochdi va ichkariga kirib keng uylarni, ko'p xonalarni ko'rdi. Mollar turadigan joyni topguncha uyda aylandi. U yerdagi oltinlar va kumushlarga to'la sandiqni ochdi. Endi olmoqchi bo'lib turganda shayxining gapi yodiga tushdi va bu tijoratchi hali zakotini ado qilib ulgurmagan bo'lsa-chi degan xayolga bordi. Boyning daftarini olib, o'zi bilan olib kelgan kichik fonarni yoqdi va hisoblay boshladi. U hisobga juda mohir edi. Hisoblab bo'lgach, zakot uchun ajratilgan pullarni bir chetga olib qo'ydi. Hisoblashga shunchalik kirishib ketganidan vaqt o'tganini ham sezmay qoldi. Qarasa, bomdod vaqti bo'libdi. Shunda yigit taqvo qilib, avval namoz o'qiyman deb hovliga chiqib tahorat qildi va namozga iqoma eta boshladi. Shu payt uy egasi uni eshitib chiqdi. Hayratdan lol qoldi. Fonar yoqiqligi uchun sandiq ochilganini ko'rdi va "Sen kimsan?" dedi. O'g'ri esa "Avval namoz, keyin kalom. Tahorat qilib keling, birga namoz o'qiylik. Uy egasi imomlik qilish kerak," dedi yigit. Uy egasi unda qurol bo'lsa-chi degan hadikda aytganini qildi. Namoz tugagandan so'ng o'g'ridan kimligini va nima qilayotganini aytishini so'radi. U o'g'riligini aytdi. Boy esa daftarini nima qilganini so'radi. O'g'ri unga 6 yildan buyon chiqarmagan zakotini hisoblaganini va joyiga qo'yish uchun ajratib qo'yganini aytdi. Tijoratchi hayron bo'lib, "Bu nima deganing? Jinni bo'lganmisan?" dedi. O'g'ri esa hammasini aytib berdi. Savdogar uning gaplarini eshitib bo'lgach, unga yaxshilab nazar soldi va uni chiroyli va aqlli ekanini ko'rdi. Xotinini yoniga borib, bo'lgan voqeani aytib, qaytib o'g'rini oldiga keldi va "Senga qizimni nikohlab bersam, o'zingni esa shaxsiy hisobchim qilib olsam, nima deysan?" dedi savdogar. O'g'ri rozi bo'ldi. Tong otgach, guvohlar chaqirildi va nikoh o'qildi. Ha do'stlar, taqvo bilan qilingan har bir ishning oxiri yaxshilikdir.